Assalamualaikum, hormatli Profesor Abdul Majid Madrayev kanalı muhlislari. Men bugün sizlarga ajoyib shoira va telejurnalist Zebo Mirzayevga bo'lgan o'z munosabatimni bayon qilmoqchiman. Bundan avvallari bu singlimiz bilan 2010-2010 yillari Kamoliddin Behzod bog' muzeyi direktori bo'lganimda hamda 2010-2016 yillari O'zbekiston Badiiy akademiyasining bosh kotibi lavozimida ishlaganda uchrashgandim, xizmat yuzasidan ko'rsatuvlar, ko'rgazmalar to'g'risida va bir marta Zahid Muhammad Bobur ko'rsatuviga men taklif qilindim, borgandim. Keyin endi bu singlimiz ajoyib tundaliklar degan ko'rsatuv bor, shunga taklif qilib qoldi. Endi hurmat qilganim uchun yo'q deya olmadim va ko'rsatuvda nimalar bo'lishini, nimalar so'rashni uncha men bilmagandim. Bilganimcha o'zim to'g'rimda gapirmoqchi edim, lekin bu ko'zimiz o'sha Andijondagi voqealar, oilamiz atrofidagi voqealar, keyin men hayotga kirib kelishim, unda ustozim Hamid Sulaymonning roli va o qizimiz ancha tajribali, tomoshabinlarga qiziq bo'lgan voqea hodisalari so'radi. Men imkon darajasida aytib berdim, lekin ko'rsatuvdan keyin bir yaxshi mutaxassis Zebo Mirzayev va mohir jurnalist sifatida Abdumajid Madrayevdan professor Hamid Sulaymon hayoti, uning dunyoqarashi to'g'risidagi tafsilotlarini so'zlatib qolibdi debdi. Bu gapida jon bor. Bu singlimiz o'ziga nisbatan juda talabchan, ko'rsatuvlarga nisbatan juda talabchan va mana shu madaniyat va ma'rifat ko'rsatuvlarida yaxshi ko'rsatuvlar muallif sifatida bilaman va u singlimizga hayotda omad, baxt, saodat tilayman va bu madaniy hayotimizni yorishida, yoritishda ham muvaffaqiyatlar tilayman. Salomat bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat.